Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holda men sahnamiz markaziga xushovoz xonanda Erkinbek Madrahimovni chorlab qolaman. Marhamat. Yamadasan gelip sana yaxshi. Endi safar men ruxsatimsiz to'ya kelaman. Tushundingmi? Yo'llarda qizlar, to'ylarda qizlar. Ketdi. Vaqt ketdi. Ketdi qoldimi? Ketib qoldimi? Ketdi qoldim, ketmadim. Axey. Jepardama oyna o'zingga qaratib qo'yma.